mana shu mana shu holga keltirgan xodimlarimiz umuman tayinsiz. Qaysi kuni ham zamondan keldi. Gapirsak, Milliy gvardiya keldi-da, gapirmang, ovozingizni o'chiring dedi. Qo'limni mana shu mojaroda sinib ketdi. Salohiddin degan bir bitta yangi ishchi kelgan xodim. Assalomu alaykum. Qanday bozor faoliyat to'g'risida hozir mayli murojaat qilaman deyapsiz. Qanday murojaatingiz bor edi? Murojaatimiz mana shu banchi holga keltirgan xodimlarimiz umuman tayinsiz. Bozor xodimlari. Mojaro bilan umuman tartib ham yo'q bozorimizda. Sharoit ham yo'q. Mana ahvollarni ko'rib o'tiribsiz hamma narsani. Bizani qarang, qaysi kuni ham zamondan keldi. Gapirsak, Milliy gvardiya keldi-da, gapirmang, ovozingizni o'chiring dedi. Sizga kelgan yo'q dedi. Bu dedi, ana dedi, maska bo'yicha kelgan deb aytdi dedi. Nima uchun bizga haqqimiz yo'q dedi, gapirishga dedi. Oylikda dedim, qaysi tarafdan olib o'tiribsizlar sizlar dedim. Mana shu tadbirkorlar orqasidan olib o'tiribsizlar. Qo'lingizga nima bo'ldi? Qo'limni mana shu mojaroda sinib ketdi. Tarvardi mana shu bozorni nimasi? Salohiddin degan bir bitta yangi ishchi kelgan xodim. Nazoratchi ekan u. Bilmabdi shuncha yildan beri. Sharoitlari qanday bo'ldi? Sharoit umuman yaxshi emas. Bozorimizda umuman sharoit yo'q. Mana o'zlar ko'rib ketsangiz ham bo'ladi. Mana oftob hamma joyga chiqdik. Qaramaydi, oftob hamma joyimiz. Narsalar erib, xotga chiqib ketyapti narsalarimiz hech. Mana Xatirchi tuman mutasaddi rahbarlari. Mana siz xodimlarni topolmadik, ayrim savollarimizga javob olish maqsadida mana mahsulotlar sotilyapti. Xaladenlikda emas, ochiq holatlarda sotilyapti. Mana bu mahsulotlarimiz xaladenlikda sotilishi kerak aslida, lekin ochiq holatda mana bunday sanitariya talablariga javob bermaydigan holatda. Hurmatli mutasaddi rahbarlar, Navoiy viloyat mutasaddi rahbarlari, Xatirchi tuman dehqon bozorini mana holati. Mana buni ko'rgan kishi kiyim-kechak bozori deb o'ylaydi, lekin kiyim-kechak bozori ham shu yerda deb o'ylaysiz, lekin aslida unaqa emas. Bu oziq-ovqat dehqon bozori. Mana oziq-ovqat dehqon bozori. Oziq-ovqat dehqon bozori. Mana holat. Sanitariya sez xodimlari yo'q. Tuman soliq inspeksiyasini xodimlari yo'q, hurmatli mutasaddi rahbarlar. Mana oziq-ovqat mahsulotlari qanday holatda sotilayotganligini o'zingiz guvohi bo'lyapsizmi? Universal dehqon universal bozor deb o'ylaysiz, lekin unaqa emas. Dehqon bozori ekan bu. Mana